Bitta narsa, harakat qiling, intiling. Noligan sari battar bo'ladi. Nolish deganda ko'pchilik aytadi, men nolimayman, men noshukur emasman. Sizni turishingiz o'zi noshukurlik. Mana shunday qilib o'tiribsiz-ku, mana shuni o'zi noshukurlik. Siz, misol uchun, qovog'ingizni solib olib, "Alhamdulillah" deganingizda, bu munofiqlik bo'ladi. Sizni tili shukrona aytyapti, butun vujudingiz atrofga norozilik tarqatyapti. Sizni butun vujudingizdan shukrona tarqasin birinchi o'rinda. Qo'lni siltang, siltang. Siqiladigan nima bor hayotda? Siqilib nimani hal qildi shu kungacha? Qo'lni siltang, biri o'lib, biri qolsin deng. O'z kimdir sizni yoqtirmayaptimi, ularni problemasi. Kimgadir yaxshi ko'rinishga urinmang. Barcha insonni rozi qilish yetib bo'lmas maqsaddir. Hech kimni rozi qila olmaysizlar hayotda. Biror bir maqsadga yetmoqchi bo'lsangiz, yetib bo'lmas maqsaddan voz keching. Ya'ni biror bir maqsadga erishmoqchi bo'lsangiz, hammani rozi qilishdan voz keching. Hamma insonlarga ma'qul kelgan taqdiringizda ham, ma'qul kelgan taqdiringizda siz farishtaga aylanib qolasiz. Insonlar darajasidan farishtalikka o'tib ketib qolasiz. Agar farishtaga aylangan taqdiringizda ham shaytonga yoqmaysiz. Demak, baribir kimgadir yoqmas ekan. Hammaga ma'qul kelish, hammaga yoqish maqsadidan voz keching. Qo'lingizdan kelmaydi, eplolmaysiz baribir. Men ham kimgadir yoqmayman. Battar o'lsin yoqtirishmasa, o'zlariga qiyin. Men hech narsani sezganim yo'q, mazza qilib yashayapman. Ular qiynalishadi meni yoqtirmaganligi uchun. Siz ham xuddi shu yo'lda tuting. Eng bitta gap aytaymi? O'zingizni yaxshi ko'ring, o'zingizni quching. Hozirdan boshlang, o'zingizni mahkam quching. To'g'risida, o'zingizni o'zingiz quchmagan bo'lsangiz, o'zingizni o'zingiz yaxshi ko'rmasangiz, sizni kim quchishga majbur? Birinchi bo'lib o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zini yaxshi ko'rgan odamni hamma yaxshi ko'radi. Siz o'zingizni mazza qilib quchoqlasangiz, sizni ham kimdir mazza qilib quchoqlashni xohlaydi. Odam o'zini yoqtirmayaptimi, mana shuni atrofga chastota tarqatadi. O'zini yoqtirmayaptimi, yoqmaydigan gaplar va yoqmaydigan xatti harakatlar o'z o'zidan chiqishni boshlaydi. Albatta yoqmaysiz. Yoningizda kimdir bo'lsa, sinagani ayting: meni o'zimga bildirmasdan bir ikkita, uchta rasmga ol, bilmay qolay, shunaqa olginki, bilmay qolay. Yurayotganimda ol, ovqat yeyotganimda ol, shunchaki o'tirganimda ol. Qo'rqib ketasiz. Bildirmasdan olsinda. Ikki yuzlamasizlar hammanglar. Rasmga tushayotgan paytda o'zinglar to'g'rilaysizlar, qaddinglar ko'tarasizlar, kulib turasizlar. Olyapsizlarmi? Ha, ikki uchta, ikkita, uchta olar bir yo'la. Olib bo'lgandan keyin yugurib borib, "Qani, ko'raychi". Agar tasodifan sizni kimdir rasmga olib qo'ysa, birinchi qiladigan ishingiz, rasmingizni ko'rib, o'chirib tashlab. Nega, bilasizmi? O'ziga ham yoqmaysiz aslida. Atrofdagilar, atrofingizdagilarga qanaqa qiyinligini bitta o'ylab ko'ringda. O'ziga ham yoqmaydigan odamga kulib gapirishga majbur ular. Mana shunaqa hayot tarzini tanlab olgansiz. Birinchi bo'lib atrofga siz tabassum ulashing, o'zizga yoqadigan qiyofani yarating. Mana shunda atrof